Tashlang, Anvarjon, to'king endi chetga. Ha, yerga to'kavering, shunday yayib, mana omiqda yem qilishni yo'lida mana. Bo'ldi. Bu yerda 4 kilo, 4 kilo ham hazilakam bo'lmas ekan, a? Ne'matjon. Aralash. Ne'matjon, kepak, Kepak, makka, makka, bug'doy, bug'doy, arpa. arpa. Bu to'rovini ham ishini bir-birini ishini bir-biri qilolmaydi. Nimaga desangiz, hammasidan berish kerak, omiqta qilib berish. Kepak hazm qilishni yaxshilaydi. Bular yog' baylashga yaxshi, bu makka bilan bug'doy. Lekin arpa nimasi bo'ladi? Go'shtni kletchatkalarni yaxshi o'stirib turadi. Endi Shu aralashtiramiz. bu 4 kilo yemimizga shu 6 kilo yemni qo'shamiz. Qo'shamiz. 4 kilo yem, mana qarang. Bu makka, kepak. Aha. Solavering. Bunisi bug'doy, Bug'doy. drabakadan chiqqani. Ana qarang, 6 kilo don, 4 kilo o't. Qalay bo'ldi? Endi arpa. Arpa, arpani ham bo'lish kerak. Arpa ham juda. Ana endi kuragimiz bor a? Ha, aralashtirgan. Endi 200 gramm tuz yetadi ustiga tashlang. Qo'lda aralashtirib Mana qo'yamiz. bu 10 kilo yem bo'ldi uka. Qarang. Mana. Aha. 10 kilo yem. Demak, bir kuniga bitta qo'yga 1 kilodan beradigan bo'lsangiz, 10 ta qo'yga bir kunlik yem bo'ldi. Tayyor. Bu oshqozonda turgandan keyin zo'r to'yimli yem bo'ldi bu. Lekin bir mahaliga 1 kilodan solsangiz bo'kadi. Ha. Ertamatan 300 gramm, har 8 soatda 300 grammdan qilib yangi baqayotganga berasiz. Ha. Mana shu yemni. Har 8 soatda 300 grammdan 24 soat ichida 3 mahal berasiz. 10 ta qo'yga yem bo'ldi. Güzel. Aralashtiring endi. Mana Ne'matjon, mana endi aralashgan hali omiqda yem bo'ldi-da bu. Ko'rdingizmi? Mana qarang.